Бисмилля алхамду лилля ас-салату ва-салам аля ман ла набия баъда. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям айта: "Ма фиха мавдиу арбаи асаби' илля ва алейхи малакун сажид ау раки'". Осмонның һәр бер 4 бармакчалык җайында сажда кылган яки руку кылган фаришта булады. Намазның улуглыгыдан у ибадат осмонда фарз кылынган. Фаришталар сажда кылганлыгыны, руку кылганлыгыны тасаввур кылын. Jabrol alayhissalom sajdada, Mikoil alayhissalom rukunida payg'ambarlar namoz o'qigan. Biz esa namozga beparvomiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam da'vatini boshida namozni vasiyat qildi. Vafotidan oldin ham namozni vasiyat qilib ketdi. Biz esa unga e'tiborsizmiz. Qiyomat kuni bo'lganda bir soniya ham sajdadan ko'tarmagan farishtalar aytadi: "Subhanak ma abadanaka haqqo ibadatik". Robbimiz sen poksan. Sen xohlagandek ibodat qila olmadik. E'tibor qilsangiz, bomdod namoz paytida minglab odamlar dunyo qiziqchiligiga borishadi. Ammo bomdod namozida bir saf ham odam bo'lmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisi aytim: "Avvalu ma yus'alul 'abdu yawman qiyama as-sala". Qiyomat kuni bandadan birinchi so'raladigan bu namoz. "Ida saluhat saluhal amalu kullu". Agar namozdan najot topsa, qolgan amallardan ham najot topadi. Va idza fasadat fasada al-amalu kullu, lekin namozi yo'q bo'lsa, qolgan amallari barbod bo'ladi. Shuning uchun sizni namozga yetalamagan qadamlar jannatga aslo yetalamaydi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.